hatto bolalarini orasida, farzandlarini orasida munosabatni ikki xil qilgan ota-ona zolimdir degan Rasululloh hadislari bor. Bu nima degani? Bitta bolasi o'rtacha pul topadi, bitta zo'r pul topadi. Ko'p ota-onalarda uchraydigan xatolardan bittasi yaxshi joyda ishlaydigan, yaxshi pul topadigan bolasiga boshqacha muomala qiladi. "Key bolam o'tir" deydi, yoniga o'tkazadi. "Tezda go'sht qovur, olib keling kelin" deydi. Pul topmaydigan bolasiga "Ha, keldingmi, yaxshimisan? Ha, bo'pti, so'rab qo'y" deylar deydi. O'tirandimaydi. "Yaxshimisan? So'rab qo'y." Bu degani tur yo'qol degani, hali tarjima qilib gapirsangiz. Nima bo'ladi u bola? Конечно, dili ranjitdi. Chunki jinniga ham yasnaku. Nimaga bunaqa bo'layotgan? Ota-ona adolatlik bo'lish kerak. Shuncha Rasululloh alayhisalom bolalaringni orasini ajratmanglar. Erkalatishda, yoshligida bo'lsa, muomalada ko'rishdi. Bu degani 4 ta o'g'ildan keyin bitta qizni erkalatib olmaylik, 5 ta qizdan keyin bitta o'g'ilni ham erkalatib olmaylik. Unga narsa olib kelib, bularga olib kelmasak, bu adolatsizlik.